Salam, bu customer servisi. Men Javlon Asatullayev. Bu loyihada biz haqiqiy texnikalar haqida haqqoniy tilda gaplashamiz. Yodingizda bo'lsa, yaqindagina Nvidia kompaniyasidan GeForce RTX 3000-inchi seriyali videokartalar taqdimoti bo'lib o'tgan edi. Mana shu videokartalar O'zbekistonga Asus vendor. Ey, nimani o'zsan, azim? Buni zo'rligini qarang buni. Odam anchidan kutgan. Mana anchidan beri kutyapman. Mana olgin, ey. Ochib ko'rsak bo'lardi shu. Qochamiz, ho, shoshmay turgin. Mana olgin, salomlashib oling, boshqa qilib oling, to'xtab turgin, shoshmay turgin, ukam. Yaxshi bo'lsa ham bo'ladi, kartam. Ashkartam. Ha. Sangami? Ha. Bo'ldi, boshqa narsa qilib qo'yma, xo'pmi? Tayyormisan? Ketdik. Va nihoyat, O'zbekistonga ham mazkur videokartalar soni kirib keldi. GeForce RTX 3090 O'zbekistondagi yagona prototip variant. Amindan sotishdi-yo, aka, bozorda. Kam yomon kalla desan-da, sotganini bilaman, xabarim bor. Lekin o'shalar olib kelinganlarning hammasi brak chiqib orqa qaytarib yuborganligini bilasan. Yo'q, uni eshitmadim lekin. Eshitmagan bo'lsang nima qilasan, aralashib ukam? Endi kirib keldi normalniki. Birinchidan, bu 3 yil kafolat bor. Ikkinchidan, agar sen sariq stikerli aksiyada ishtirok etsang, mana shu videokartadan tashqari shunga mos qimmat sovg'alar yutib olishing mumkin. Bilaving shu narsalarni? Yo'q, men prosta shoshib ketdim. Bo'l, tezroq olinglar, okey, mashinani tezroq ochinglar. O'shaning uchun sen chalg'itmay turman. Tayyorda. Ketdik. Ketdi. Bu seriyalarning orasida 3090-inchi videokarta eng kuchli videokarta. Planlandı. Profesyonel montaj 3D grafik işlerde yan cüdeyem kol keledigen kartı. 24 GB operativne pamet öyle olsam mı? Oyun kendime ekeri, okey, 24 GB. Şimdi birinci nabette bu video kartı da oyunlarına 8K'da beymalar oynasayım bu arada. Oyun için doğru bu kop. Bize de başka variantlarımızdan var. GeForce RTX 3080. GeForce RTX 3070. Bundan tashqari yana bitta hamyonbop variantimiz bu 3080 Tough Gaming varianti. 3080 Rockstrix'dan taxminan 100-150 dollarga farq qiladi. Lekin biz bugun asosan 2020 yılının Nvidia videokartalar arasındaki en zor ve en küçülüsü, yani 3090 hakkında yapacağımız. Darvoqa biz bugün bu kartanı judayam murakkab testler orqali sınab ko'ramiz. Tezir ochiq qolinglar, okey, endi shuni. Yılının Nvidia GeForce videokartalarının en kuchli ve en mo... Azim nima qilyapsan? Yana nima qilyapsan? Gapimni ham esimdan chiqarib qo'ydim. Hop, komplektda, как всегда, maklatura, lineyka, brilok, bundan tashqari yana bu mahkamlab qo'yishga. Ana endi esa buni yaxshigina testdan o'tkazamiz. Kompyuter olib chiqmadingmi? Hali ham, mana videokartamiz testga tayyor. Okey, testni nimada qilamiz? Ya haqiqatan nimada qilamiz? Tak. Bizga 3D bizga lazis kerak. Razizxon G'aniyev, VFX supervisor. O'zbekistondagi 3D grafika, 3D dizayn bo'yicha shug'ullanuvchi yagona va yetakchi kompaniya United Soft kompaniyasining asoschisi. Lazis qalay ishlar? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Lazis mana ko'rib turganingda, bundan bir ko'rib turaman. O'yinlarni bemalol ko'tara oladi. Xohlagan 24 GB. Lekin bu videokartani ko'proq professional ishlarga, aynan 3D dizayn, 3D modellirovanie yoki o'yinlar razrabotkasiga qo'llansa, o'zining kuchini bemalol namoyon qiladi degan gaplar yuribdi. Shuning uchun qanaqa test o'tkazsak bo'ladi? O'zimga ham qiziqayotgan narsa, bu grafikadagi eng kerakli va
og'ir nurli. Ya'ni ray tracing. Ha, hozirgi til bilan aytganda ray tracing. Ray tracing test qilib ko'rsak, uning uchun bizga qaysi programma kerak bo'ladi va biz buni qanaqa bir asoslar bilan yoki FPS bilanmi yoki teraflopslar bilanmi yoki qanaqa o'lchaymiz buni? Bir nechta programmalar orqali test qilsak bo'ladi. Render qiladigan programmalar ko'p hozir ray tracingda. Lekin hozircha Unreal Engine menimcha joyi. Nimaga Unreal Engine? Nimaga biz render qilmayapmiz-da, divizhokdan foydalanamiz? Render bu o'qish, to'g'rimi? Hisoblash. Hisoblash. O'yinlarda ham real time rendering. Real time rendering. Ya'ni real time degani aytganingizda jonli. De ko'ryapmiz, hisoblayapti, ko'ryapti, hisoblayapti, ko'ryapti. Bu narsa FPS degan narsa orqali o'lchanadi. Ya'ni 1 sekundda nechta kadr bizga video kartalarimiz yetkazib berayotganligi. Qanchalik ko'p kadr yetkazib bersa, shunchalik biz videoni yumshoq, plavni deydi-ku, shuni ko'rishimiz mumkin. Agar 1 sekundda bitta kadr yetkazib bersa, u rasm ko'rib o'tirgandek ko'rinamiz. Biz hozir mana agar ijozating bilan, oho. Bu yani HDMI programı yoqilishi bilan videokarta azgina boshqacha ovoz chiqarishni boshladi. Mana Unreal Engine'ni ochdik. Ko'rayapmizki, bu yerda 120 FPS, ya'ni 1 sekundda 120 ta kadr bizga yetkazib bermoqda. Bu ham renderga kiritildi. Bu ham render. O'zingiz yozganmisiz? Ha, albatta o'zimiz yozganmiz. Mana bu modellar ham ijodkorlar uchun Unreal Engine'ni ishlatgan ijodkorlar uchun tekinga beriladigan modellar. Men videokarta qiynalayotganini sezibman, chunki ovoz biroz boshqacharoq chiqyapti va ozgina qizishni boshladi. Keling, videokartani yana ozgincha qiynasak. Hozir vizualni tushuntirib berishga harakat qilaman. O'zi nimaga kerak videokartani qiynash? Shundoqa mana hamma narsa ko'rinmayapti-ku. Chele-cheledek ko'rinmayapti, tosh-toshdek ko'rinmayapti degan savol tug'ilishi mumkin. O'shaning uchun maqsad nima videokartani qiynashdan, ya'ni nima rezultat olmoqchi yana degan savolga mana shuni tushuntirib bersak. Yorug'lik quyosh tushmoqda. Yorug'lik teyib, bu yerdan yana yorug'lik aksi biolani ham yoritib berish kerak. Reflection, ya'ni ray tracing nur kelib urilib sinishi. Hayotda shunaqa. Hayotda shunaqa. Bu oppo devorni oldiga qip-qizil maka kiyim bilan borsangiz, devorga ham qizil rangli urib turadi-ku. Shunaqa narsa. Demak, bu narsani kelinglar yoqamiz. Oldindan tayyorlab qo'yganman post process volume orqali. Hozir bu ochiq turibdi. FPS ga ahamiyat beramiz, video kartani ovoziga ham balki ahamiyat berishimiz kerakdir va ketdi. 120 FPS dan 40 o'rtacha FPS ga tushyapti, hozir bo'ldi. Ya'ni 3 barobariga. Ya'ni ray tracing plagini deymizami yoki voy, gap yo'q. Qani yana o'rmatdi. Ha, bu aslida shunaqa, ray tracing, ya'ni videokartaning kuchi. Bu hamma videokartalar ham unchalik yengil bunaqa hisoblab bera olmaydi. Yo'q, mana misol uchun sizlarning videokartalar nechta kadr per sekunda ko'rsatyapti mana mashin jarayonda? Shu sahnani taxminan 15 atrofida. 15 FPS. Ya'ni 2080 Ti desam. Ha, 2080 Ti ishlaymiz. Biz ko'proq filmlarda ishlaganligimiz uchun 24 FPS ishlatamiz. 24 FPS ga yetib bora olmaydi. Bizani ishlash jarayonimiz 15 FPS da sal qotibroq ko'rsatadi. Shu narsa ozgina diskomfort. A, bu videokartada ko'rishimcha komfort saqlab qolgan holda 43 FPS chiqarib bermoqda. Ya'ni faqatgina o'sha 25-24 dan pasaygandagina biz diskomfort sezishimiz mumkin, to'g'rimi? Ha, endi to'g'ri, ko'p sal eskiroq sistemada ishlaydigan odamlar mana hozir qanaqa diskomfort, biz bitta render bir kun kutamiz-ku, bir dona kadr deyishlari mumkin. Endi yangi texnologiyani ishlatyapmiz, shunga yarasha talab ham shunga yarasha bo'lmoqda. Bundan oldingi RTX texnologiyasi chiqishdan oldin biz mana hozir ray tracing o'chirgan yana bir marta. Biz mana shunaqa o'yin o'ynaganmizmi faqat? Shunaqa o'yin o'ynaganmiz. Shu nimani ko'rsa, o'shani shakli bilinsa bo'ldi, yog'ini endi miyamiz o'zi qurib ketirganda. Biz har bitta kadr render qilib olib, keyin montajni programmaga olib kirib, ularni ketma-ket montaj qilmasdan joyida montajini ko'rib ketishimiz mumkin. 44 FPS bo'lgani uchun montajni real time ko'rish 3D sahnani ichida bu hamma kompyuterdan eplanadigan narsa. Keling, ko'raylik shuni ham. Qanaqa FPS o'zgarib borishini ham ko'rishimiz mumkin. Sahnada obyektlar, shader degan narsalar bor. Shader bu qattiq jism, o'sha jismga kelib nur urilyaptimi, ichiga singib kirib ketyaptimi, teshib o'tib ketyaptimi, shu narsalarni hal qiladigan narsa ular ham ko'pincha FPSga ta'sirini o'tkazadi. Keling, hozir shuni ko'ramiz. Har xil rakurslarda FPSlarimiz o'zgarishi mumkin. Bosamiz. Bosamiz.
30 geçişti. 30 geçişim çıktı. Bir ruhu. Ana. Mutlu kopra acayla 30. 42. Lekin şundayam, realtayam bu. Açınarlı tamamen azı ne fakat 3D grafikte işledi yerler, belki montajörleyem bunu korup havası ya ki hasat ki orkan olsun. Oddi render kabulüngen videolar ona kadar realtime. O kimi dedi ki kompüterimiz diye. Doğru. Herkes kompüterler var. Herkes kompüterler var. O yüzden tabi korak şey böyle. Yani aşırıramız doğru mu sıfatı? Aşırıramız. Oo. O sıfat. Ancak yine aşu, endi Unreal Engine'de ishlayotgan odamlar ko'radi. Yehe, deyish mumkin men bu. Keling, qisqacha tushuntirib o'tamiz. Nur kelib, urilishi, uni o'chirib qo'yishimiz mumkin. Boyidagi ahvol bo'ladi. Yoqib, uni 4 marta nur urilgandan keyin bo'ldi, yog'i hisoblamagan degan sonda bu tur. Ha, ograniche. Ha, 10 qo'ysak. Ugh. Ana FPS. Ana sirasi 22 ga tushdi. Endi ana sal yurishlarimizda ham sezishingiz mumkin. Og'irroq. Mana og'irroq. Sen значениyani 3 barobar deyarli ko'tarvassan, lekin effekt 2 barobarga kamayibdi. Bu ham bir buni yangi arxitekturasini qo'yilgan qanaqadir muvaffaqiyatli tomonlardan bo'lsa kerak. Endi qarang, 10 qo'yganimiz bilan 2 qo'yganimizda farq unaqa katta bo'lmayapti. Lekin mana bunaqa joylarda vijirlayotgan narsalar bor-da. O'shalarni yo'qotish uchun 32 qo'yib yuborsak, mana vijirlashlar ancha kamaydi. Bu nima 32? Qisqacha sifat deb aytsak ham bo'ladi, sifat. O'sha nurlarni urilib kelayotganlarini sifatini qanchalik akkuratni hisoblash. Ana o'shanda 16 FPS ga tushib qoldi. Bu hali nur to'rmat turilmasa ham mayli. Solishtirishimizga qulayroq bo'lsin. Boshda 4 turgan edi. Sifatni yanada ko'tarib tashaganimiz ki, mana 9 ga tushirishga muvaffaq bo'ldik. Bu o'rtoqlar, bitta narsani adashtirmanglar. Bu o'yin emas. Bu o'yindan ham murakkab bo'lgan sahna qog'ozi mana bu yerda. Kino uchun ishlangan sahna degan bu. Ha, kino uchun ishlangan sahna va bu yerda detalizatsiya, tekstura, poligonlar deyilmaydi. Poligonlar juda ham film sifati uchun javob bera oladigan darajada ishlangan. O'yindan ancha murakkab bo'lgan sahnani ustida ishlayapmiz hozir va bu karta mana shunday rezultat ko'rsatayotganini o'zi ham avvalambor bu karta o'zi professional karta hisoblanar ekan. Sen professional inson sifatida nima deya olasan? Bu karta hozir o'zini narxini, uslovni aytaylik, hozir narxi endi juda ham qimmat, lekin o'rtacha 2000 dollarga atrofida turadi bu karta. Bu mana mana shu hozir sen talab qilayotgan, bundan so'rayotgan vazifani uddasidan chiqolyaptim. Shu narxni oqlayaptim yoki yo'q? Professional talab bu videokartani to'g'ri ishlatishga kiradi. Ya'ni biz hozir endi videokartani kuchini sinamoqchi bo'ldik. Qanchalik oxiriga yetib bora oladi. Endi bir xilla ko'rib, "Ay, bu videokarta mana bu joyga kelganda osilib qoldi-yu" degan minus qo'yib qo'ygan bo'lsa adashadi. O'sha odamlar, ya'ni biz effektlarni hammasini yoq qo'ygan holda ishlatyapmiz-da. Buni o'zi o'chirib turib, o'ynab kulib, kadrni bir joyga qo'yib, keyin render knopkasini bosib, tezda kofe oldin kofe ichishga ketardi, ovqatlanib kelardi. Hozir kofe damlab olib qaytib kelsak, o'sha render qilib bo'lgan bo'ladi. Ana mana shunaqa effektlarni o'chirib turib, kerakli joyiga animatsiyalarni qo'yib olib, keyin effekt yoqib render qilib olinadi. Bu bunaqa holatda ishlab berishi va tez render qilib berishidan kelib chiqadigan bo'lsa, narxini oqlayapti deb o'ylayman. Rassanga kattakon rahmat. O'zingiz vaqtingizni ayamasdan professional bilimlaringizni bizani tomosha qilayotgan obunachilarimiz, muxlislarimizga bo'lishib berganligi uchun va hozir endi buni olsa bo'ladimi bu yerdan? Qaysi do'kondan olishingizdan qat'iy nazar, eng asosiysi mana bu sariq stikerga e'tiborli bo'lishingizni maslahat beraman, chunki mana shunaqa sariq stiker yopishtirilgan mahsulotni xarid qilsang, Asus brendidan qimmatbaho sovg'alar yutib olish imkoniyatiga ega bo'lasan. Klaviatura, mishka, naushnik. Senga rahmat. Kattakon mana bu karobkani olib qo'yib olasan, iltimos. Rahmat. Ishidagi omad. Sog' bo'l. Rahmat. Ko'rganingizdek, mazkur video kartalar 2020-yilning eng zo'r va eng kuchli video kartalar hisoblanyapti. AMD dan javobni ham kutib qolamiz. Prezentatsiya bo'lib o'tdi, ammo qo'limizga ushab uni tajribada sinab ko'rganimiz yo'q. Qisqadan qisqa shuki, 3090 professional ishlar uchun, 8070 lar esa bu o'yinlarni maksimal nastroykada sizni bemalol hech qanday zadirshkalarsiz o'ynash imkoniyatini yaratib beruvchi yangi video kartalar. Qaysi birini tanlash esa bu didingiz va cho'ntagingizga bog'liq.
Konkurs. Konkursimiz shartlari juda ham oson. Avvalambor siz bizning Instagramdagi rasmiy sahifamizga obuna bo'lishingiz kerak. Qolaversa mana shu video ostidagi kommentariyalarga o'zingizni uchta do'stingizni belgilab komment qoldiring. Qanchalik ko'p do'stingizni belgilasangiz, shuncha qimmat sovg'a yutib olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. 3-o'ringa Asus ROG Gamingdan sifatli va qulay ryukzak. 2-o'ringa Asus TUF Gaming GT 301 gamerlar uchun mo'ljallangan case va nihoyat 1-o'rin Asus TUF Gaming LC 240 RGB vodinoy kulera. Video yoqqan bo'lsa like bosing, komment yozing va obuna bo'ling. Sizlar bilan Javlon Asatullayev hamda customer servis loyihasi bo'ldi. Ko'rishguncha. Ey odam muxtor ekan, ham sog'inar ekan, bir xabar olib qo'yish kerak, qari odam. Oxirgi payt pandemiya o'tib qoldi. Ha! O'tib qoldi deganim. Zo'nasi ekan bu, menga yoqib qoldi bu 390 deganlari.